joriy yil may oyida jizzax viloyati sharof rashidov tumani qahramon mahallasi aholisi murojaati yuzasidan holat o'rganilib dasturimiz orqali uni efirga uzatgan edik o'sha vaqtda mahallaning chorvador ko'chasi aholisi ko'chada sim yog'ochlar yo'qligi natijada elektr ta'minoti qoniqarsiz ahvoldaligi aytilgan shuningdek ko'chalar ta'mir talabligi bo'yicha ham ma'lum qilingan edi mas'ullar sim yog'och o'rnatish va ko'chani ta'mirlash ishlari ko'pi bilan bir oyda hal etilishini va'da berishgan edi afsuski fuqarolarning ikkinchi bor yo'llagan murojaatlari holatning aksini ko'rsatmoqda may oyidagi murojaatni o'rganish vaqtida sharof rashidov tumani qahramon mahallasi chorvador ko'chasiga kelgan tuman hokimligi vakillari muammolar bir oy ichida hal etilishini ta'kidlashgan edi qolaversa jizzax hududiy elektr tarmoqlari korxonasi aksiyadorlik jamiyati axborot xizmati tomonidan rasmiy munosabat bildirilib holatni joyiga borib o'rganishgani ko'chaga 7 dona temir beton tayanch ustunlari va jihozlari ajratilishi lozimligi bu muammo 10 kun ichida hal etilishi ma'lum qilingan edi aholining ikkinchi murojaatidan so'ng ushbu chorvador ko'chasiga borib holatni yana o'rganishga to'g'ri keldi mas'ullar va'daga vafo qilib stalbalarni o'rnatib berishganiga guvoh bo'ldik ammo ushbu stalbalarda kabellar yo'q zarur kabellar bo'lmasa undan elektr energiyasi xavfsiz holda aholi xonadonlariga yetib kelmasa stalbalarning o'zidan nima nafligini tushunmadik elektr ta'minot xodimlari biz faqat istalba uchun javob beramiz mana biz istalbani qilib berdik endi bizaga nima bildirish xati yozib bering dedim. man ularga bildirish xati yozib berdim lekin o'sha bo'yi mana sim yo'q sim bo'lganda qilib berardik degan javobni eshityapmiz ulardan telefon orqali 26. oltinchi mayda o'rnatib ketishdi stalbalarni sim bo'lmaganligi sababli ikki marta nima nagгрузka bo'lib ikkita qo'shnimizni xolodilnigi kuyib ketdi televizor turgan joyda portladi har shamol bo'lganda bizaga naгрузka da ko'chada hozir biz mana shu firmadan iltimos qildik mana yerda aholi ko'chib kelgan mana shu firmadan kelyapti bitta ikkita uchta to'rtta hovli hozir bitta mana shu kabeldan foydalanyapti bu juda judayam xavfli bu yerda yosh bolalar o'ynaydi yong'in kelib chiqishi mumkin нагрузкаda bu ko'tara olmaydi oddiy uyda ishlatiladigan montajni iim bular judayam xavfli ayniqsa muna yosh bolalar bor ko'chada o'ynaydi boshqa qiladi haqiqatda aholi kundalik ehtiyoji <laughs> uchun elektrni xavfli holatda bo'lsada talabga javob bermaydigan kabellardan foydalanib qo'shni tadbirkordan iltimos <laughs> qilib olishmoqda bitta yaroqsiz kabel bir nechta xonadonga ulab o'tilgan Yaxshi ham shu tadbirkorlar bor ekan aks holda ehtimol aholi elektrsiz qolardi degan o'y o'tdi xayolimizdan mas'ullar e'tiborsiz bo'lgandan keyin xavfli holatda bo'lsa-da aholi elektrni imkon darajasida o'zi ulab olishga majbur boladi bo'ladida ko'chada yo'l muammosi yana bir alohida mavzu birinchi murojaatdan so'ng va'dalarga muvofiq maxsus texnika bilan ko'chani tekislab berishgan ammo keyingi ish ya'ni shag'al yotqizish amalga oshmagani uchun ko'cha changli tuproqli holatga kelgan ko'chamiz yaxshi emas tuproq mana ikkita o'g'lim ikkita bolam maktabga boradi <laughs> maktabga borgancha o'zi shimlari kir bo'lib ketadi ustozlardan gap eshityapman o'g'lingizni shimini yuvib bering deydi a deydi ko'chaga chiqqancha deydi ustim deydi kir bo'lib ketyapti deydi yog'igarchilik bo'lgan payt o'zim iki marta yiqilib tushdim hovholim bilan hokimiyat xodimlari shag'al qilib beramiz keyinchalik asfalt qilib beramiz deb va'da qilishgan edi bu o'n uchinchi mayda bo'lgan voqea endi hozir mana uch oy bo'lyapti mayli o'n besh kundan keyin qilib beramiz deb man telefonda gaplashib turdim va'da qilishdi hokim mavini lekin hali bo'lgani yo'q chorvador ko'chasiga kirishdagi mana bu tor yo'lak muammosi o'rganishsiz qolgan tadbirkor bu yerni sotib olganini aytsa mas'ullar holatni qonun doirasida o'rganishga yo hafsala qilishmaydi yo aholiga jo'yali javob berishmaydi mutasaddilardan mana shu yo'limizni sal kengaytirib berishni iltimos qilardikda agar misol uchun mehmon chaqirsangiz ham bu yerda shu yo'lni tushuntirsangiz o'tib ketib qoladi shu yerda ham ko'cha bormi deydi sal kengaytirishini iltimos qilamiz tez yordam chaqiradigan bo'lsangiz tez yordamdan bu yerdan anaqa qilish qiyinda topish qiyinda bu ko'chani o'tib ketib qoladi bu gal biz ham mas'ullarga yuzlanib izoh olishga harakat qilmadik chunki javob har galgidek va'dalar bilan cheklanishini taxmin qildik ularga ham oson tutmaymiz bu kabi murojaatlar muammoli mahalla va ko'chalar yetarli ekanligini birma bir hal etish choralari ko'rilayotganini ham bilamiz shu sabab chorvador ko'chasidagi muammolarni ham hal etish choralarini ko'rishlarini so'rab qolamiz